يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهدايه يسال اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله <سؤال> فلا مضل <سؤال> له ومن يُدْلِلْهُ فلا هادي له ونشهد أن لا إله <سؤال> إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله تعالى رحمة تاريخ المذاهب o'n to'rtinchisiga yetib keldik alhamdulillah alloh taolo ushbu qilayotgan darslarimizni davomiy qilsin xolis olloh uchun o'rganib insoniyatni hidoyatiga sababchilardan qilsin va yangi chehralarni ko'rib xursandmiz alloh taolo ana shunaqa doim yangi chehralarni davomiy ko'rishga alloh muvaffaq qilsin amin bizlar o'tgan dars ikkita buyuk imomlar haqida gapirgan edik va ularning usullari haqida sizlarga bugun ba'zi kitoblarni olib keldim inshaalloh shulardan ba'zilarini ko'rsataman agar iloji bo'lsa agar sotib olishga harakat qilinglar qaysi imomlar haqida gapirgan edik o'tgan ikkita dars imom molik yaxshi mana shu kitobda man o'zbek tilisini topmadim afsus to'rt buyuk imomlar degan kitob bu bularni siyratlari imom abu hanifa imom molik imom shofaiy ahmad ibn hambal siyratlari mana shu kitobda juda ham go'zal kitob mashal juda ko'p narsalar yozgan ularni haqqini ado qilmagan bo'lamiz agar shu bitta dars yo ikkita dars bilan o'tib ketsak agarda bu ham daryodan tomchi aslida ha asl sigratlar emas qisqartirilgani shunga agar iloji bo'lsa kimni sharoiti bo'lsa kim o'qishga qodir bo'lsa ana shu kitobni olsalaringiz bizlar qilayotgan darslarni ko'pi shu kitoblardan iqtibos keltirilgan ozgina qilib ozgina ozgina keltirilgan lekin bu yerda juda ham mashaalloh ko'p xabarlar bor ko'p tarixlar bor qiziqarli narsalar bor darsni oxirida ko'rasizlar nimalarni sotadi amazonlarda ham bokrlarda ham sotadi to'rt buyuk imomlar tarixi va mana bu kitobni ham tarix al maza al fiiya fiqh evolyutsiyasi degan kitob bu ustozimiz doktor abu amina bilol hafizulloh nima qilganlar kitob yozganlar ancha yil oldin ana shu o'tayotgan darsimiz ko'pincha shu kitobdan bu yerda ham qisqartirilgan tarjimalari ba'zi nimalarni olib kelyapmizu aslida agar kitobni o'zini ok o'qib olib o'qisangiz juda ko'p xabarlar ko'p manfaatlar bor shuni haqqini ado qilish maqsadida olib keldik agar mabodo kimni qiziqishi bo'lsa darsdan so'ng sotib olinglar o'qiysizlar birgalikda ham hamohang ketsa agar dars juda qiziqarli bo'ladi o'tgan dars <laughs> imom abu hanifa rahmalohning tarixlari haqida gapirgan edik va usullari haqida ana shu yerdan biroz savol javob qilamiz qani kimni esida va o'shandan ko'ramizda darsga qanchalik layoqatlaringiz borligini <laughs> inshaalloh hop imom abu hanifa nechinchi hijriy yilda tug'ilganlar <laughs> hijriy yilni nechinchisida tug'ilganlar <laughs> abu umar hammasiga qarayapti <laughs> bitta daftar sizda borda o'zi ha e siz ham adashdigiz lekin to'qson uchinchi yil deyaptilar to'g'rimi kim to'qson uchinchi yilda tug'ilgan edilar o'zi ikkita imomni o'tdik abu hanifa bo'lmasa imom molikd imom molik kim saksoninchi yilda tug'ilgan <laughs> desam endi imom abu hanifa dedilar saksoninchi yilda ho'p bular saksoninchi to'qsoninchi yillarda tug'ilgan bo'lsalar sahobiylarni ko'rganmilar yo'qmilar <laughs> ha ba'zi sahobiylarni ko'rgan degan ma'lumotlar bor manshaallo yaxshi ustozlari kim edi ustozlari eng mashhur ustozlari abu hanifa rahmali ustozlari ha lays yo'q u kishi ustozlari emas shu shabiy aytganlar bor qayerga boryapsan esigizdami san kimga qatnashasan e, nomod ibn sobit ismlari <laughs> asl ismlari nomod ibn sobit abu hanifani ustozlari esizdami farzandlarini ham ismlarini shunday qo'ygan edilaru e, subhanalloh sadqiy daftar keting degisi de keladiyu ha mayli ha <laughs> <laughs> ha <laughs> siz abadiyotni yaxshi o'qiganga o'xshaysiz lekin abadiyotdan besh olgansiz manimcha imom abu hanifaning ustozlari variant bitta o'zi ustozlari bo'lgan qanaqa <laughs> hammod e subhanlloh hammod ibn zayd rahimlo ahli sunna va jamoani aqidasi sof bo'lgan ulamolaridan bo'lgan hammod ibn zayd va farzandlarini ismlarini ham hammodbn hammod deb qo'yganlar ibn abu hanifa bo'ladida endi ho'p u kishi qaysi asrda yashaganlar kimlarni davrida saodat asri juda ham ummaviylar asrida davrida ha ummaviylar davrida va a rahmat abbosiylar davrida ham ikkita davrni ko'rganlar revolyutsiyani ko'rganmilar yo'qmilar ko'rganlar ummaviylardan abbosiylarga o'tishni ko'rganlar va kimdan u kishiga taklif berilgan qoziy bo'ling deb xalifa mansur, mansurdan bundan bu qaysi xalifa mansur qaysi dinastiya yo'q abbosiylar ommaviylardan ham taklif kelgan edi esingizdami boshida yoshlik chog'larida qoziy e, bo'ling deb bu kishi yo'q dedilar e, keyin abbosiylar davrida ham taklif bo'lganda yo'q deganlarida nima qilishdi darralashdi juda ham qattiq azob berishdi u kishi qoziy bo'lmayman deb darralaganlarda de, darralanganlar hozir odamlar qoziy bo'laman deb nima qilishyapti o'zini darraga solyapti ho'p yaxshi endi u kishini usullari haqida gapiramiz birinchisi nimadan olganlar u kishi i daftar yomon qolib ketibdi lekin yomon qolib ketibdi daftar bilan birga shu nimalar qolib ketibdi ha rahmat ana shu birinchisi nimadan olganlar qur'ondan olganlar hamma birinchi qur'ondan olardiu subhanalloh keyin ikkinchisi sunnatdan uchinchisi e, ijmolari sahobiylar ijmolaridan olganlar to'rtinchisi e, yo'q sahobiylardan shaxslardan olganlar esingizdami sahobiylarni ijmolari alohida ijmo qilgan bo'lsalar olganlar keyin o'zlarini fikrlaridan oldin sahobiylarni fikrlarini oldin qo'yganlar tuhmatlarga shu javob ba'zi toifalar aytadiki yo'q abu hanifa sunnatni yaxshi bilmagan sahobiylarni inkor qilgan deydigan toifalar chiqqan azuilla lekin mana bu dalilki ularni usullari o'zlarini fikrlaridan oldin sahobiy shaxsni fikrlarini oldin qo'yganlar tamom qarang shunchalik hurmat beshinchisi ikkita olma va rahma oltinchisi yo'q istehson istehson haqida gapirgan edik edikham shunaqami yettinchisi urf xalqlarni uh, urfi keyin shu haqida ya, alhamdulillah yaxshi shogirdlardan kim sana oladi manga nechta shogirdlari bor edi abu yusuf ma keyin muhammad ibn hasan sheyboniy yana zufar mall bular deyarli hammalari qayerdan fors forsdan forsiy zabonlar abu hanifaning asl ota bobolari ham afg'on ya'ni hozirgi afg'oniston deylik qobuldan bo'lgan forsiy zabonlar bo'lgan hadislarda keltirgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam fors, fors farzandlari mana bu yulduzlar boru yulduzlarni e, nimasi bor e, nomini aytganlar hadisda kelgan ana shu osmondagi falon yulduzlarni ham bu farzandlar olishadi hali deganlarda fors ana e, shu şey, yulduzni nomi esda chiqdi subhanalloh e, yozuo emas ishqilib ana shu yulduzlarni ham olishadi bular hali deganda ya'ni cho'qqiga chiqadi bular fors xalqi degan haqiqatdan qarasangiz agar deyarli hamma imom buxoriylaru muslimlaru termiziyu abu davudu tabaroniyu hammalari o'sha taomlardan hadis ilmi hammasi o'sha tarafdan ajib hozir buxoriylar avlodiga borib hadis desangiz u nima u qur'onmi deydi hadis desangiz u bilmaydi ko'pchilik buxoriylar avlodi ajib rahmat ho'p endi abu yusuf rohimaullohga qanaqa lavozim berildi qozilar qozisi u kishi sabab nima bo'ldi mazhab <laughs> ha dunyo o'ziga tarqaldi sabablarni ham aytgan edik a nima sababdan Aha. agar dunyo bo'ylab qozilar bilmagan bo'lishsa savol berganda javobni abu yusuf berganlar qaysi mazhabga ko'ra hanafiy mazhabiga ko'ra shu bilan hanafiy mazhabi tar tarqalib tarqalib yer yuzida juda ko'p miqdori eng ko'p birinchilardan turadiganlari hanafiy mazhabi tarqalib ketdi usmon ha shogirdlarni ko'pchiligi ham juda ko'pchilik asl shogirdlari sakkiz yuzta bo'lgan sakkiz yuzdan ortiq asl darsga qatnaydiganlar boshqa mana biz darsga qaytnaymizu masalan yuz kishi ming kishi u o'n minglab darsga qaytnaydigan bo'lgan u alohida shogird deganda de, asl ilmni olib amal qilib bir bir darajaga yetganlardan sakkiz yuzdan oshiq shogird subhanalloh o'shalardan eng mashhurlari va ular mujtahid müct olimlar hanafiy mazhabi ichidagi mushtahid mutlaq emasu mushtahid muqayyad olimlar bo'lishganda shu shogirdlari mahlloh hop yaxshi u kishini peshaliklari va kechalari uxlamasliklari ibodatga qattiq turganliklariga sabab nima edi bir sabab bo'ldiyu kechalari uxlamaydi hmm. subhanalloh shu odamlar yolg'on guvohlik bermasin uchun o'shandan boshlab umuman taqriban qirq yilga yaqin kechqurun uxlamagan ya'ni tahajjudda chiqqanlar tahajjud o'qib chiqqanlar shuning uchun aytiladiki imom abu hanifaning xuftonda olgan toratlari bilan fajrni o'qigan deyishadi albatta kunduzlari uxlagan endi uxlamagan deganda unaqa bir farishtaga chiqarib unaqa qilinmaydi ya'ni uxlaganlar tahajjudda mustahkam bo'lgan deganlari imom molik asl ismlari nima edi hech bo'lmasa asl ismlarini ayting bobolarini qo'ying mayli imom molik molik ibn anas <laughs> <Hey>. ey subhanalloh <laughs> daftar qolmay ketsin kitob qolib ketsa yaxshiroq edi shu molik ibn anas kim hayotdan o'tganda keldilar a rahmat qarang shu yerda shunaqa joy bor ekanda anas ibn molik kim bu kishi sahobiy o'n yil rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xizmatlarida bo'lgan sahobiy yuz yildan oshiq yashagan sahobiy anas ibn molik hayotdan o'tgan yillari molik ibn anas hayotga keldilar alloh taoloni dinini himoya qilishini qarang subhanalloh ho'p bu kishi ham forsdan bo'lganmi yo'g'e yamandan bo'lgan bu kishi otalari amakilari avlodlari ahli ilmlardan bo'lgan katta ya'ni bobolari sahobiy bo'lgan amr esingizdami badrdan tashqari qolgan barcha nimalarga qatnashgan degan rivoyatlar kelgan edi ho'p u kishining usullari mazhabdagi usullari birinchisi nimadan olganlar qurondan ikkinchisi sunnatdan uchinchisi amallari amal ahli madina madina ahlining ijmolaridan olgan amallari deganda ijmo bu yerda ijmo bor ediyu esingizdami ijmo sahobiylar ijmosi boshqa ulamolarda bu yerda imom molikka e ko'ra madina ahlining ijmosi amallari ya'ni ijmodan kelib chiqqan amallari oldin turgan shuning uchun ko'p raddiyalar kelgan hi ko'rasizlar inshaalloh amal ahli madina yana keyin ijmo sahobiylarning ijmosi keyin bir shaxs sahobiyning so'zlari keyin qiyos keyin bundan oldin bundan oldin yo madina ahlining urfi rahmat daftar esa kelyapti hozir sekin sekin urf madina ahlining amali boshqa madina ahlining urfi boshqa nima farq farqi nimada o'tgan darsda aytdik amal ahli madina boshqa dedik urf ahli madina boshqa dedik amal deganda de ijmo dedik hozir ijmo urf deganda de nodir urflar masalan bobolardan onalardan qolib ketgan urflar bo'ladiyu madinada bo'layotgan bo'lsa shuni imom molik oxiri tagi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yo sahobiylarga borib yetadi deb e'tiqod qilganlar shuning uchun urf ahli madinani olishgan olganlar ya'ni kategoriyaga kelgandada ko'ramiz bizlar shunchaki bir usullarni o'rganyapmiz endi shu usullar bilan keyinchalik fiq chiqarganni qoidasini bitta bitta keltiramiz keyin ko'rasizlar ana shu yerda ixtiloflar qayerda kelgan mana shu usullar sabab kelgan mana shu u yerda kelyapti masalan qur'on sunnat ijmo kelyapti imom molikda ijmoy ahli madina kelyapti ana shu yerda ixtilof boshlanadi lekin har biri o'ziga yarasha hujjatsi borda hujjatlari bor kelamiz bunga inshaalloh bu birinchi nimalari qadamlari ho'p sakkizinchisi yo'q istiqlol emas istislah istislah istisloh oka oka debman ho'p tillar ham aralashib ketsa agar shunaqa chiqib ketar ekanda istislah farq nima istihson bilan istislohni farqi bormi yo bir xilmi deyarli deyarli bir xil deyarli bir xil endi ulamolar ichiga kirsangiz agar ichiga kirib ketsangiz farqi bor ha mana vasiyatda agar ota vasiyat qilib ketsa yo qilib ketmasa qolib ketgan mulkini ikkiga bo'lishadida ikki um, nima deydi uni ikki ulushini ikki ulushini erkak oladi bir ulushini ayol oladi aslida lekin shu yerdan istisloh kiradiyu aytadiki agar manfaat yuzasidan shu urf yuzasidan yaxshilik kelsa ikkoviga ham bir xil beriladi shu istisloh ya'ni buni mujtahid olim qiladi to'g'ri kelgan odam mana Deyip, gen, o, bu yerda istisloh qilamiz deb xohlagan nafsiga u adashib ketadi u odam buni mujtahid olim qiladi shu istisloh bilan istihsonni farqi deyarli yo'q endi ulamolar nazdida bor u juda kirchikir bizizgauna taalluqli joyi yo'q uni bir xil deb bilsak faqat termin jihatdan boshqacha oxiri urf xalqlarni urfi yaxshi bir shogirdlari haqida gapirgan edika misrdan madinaga kelgan ha rahmat abu abdulloh ibn vahb filga kelganlari u abdurahmon ibn qosim yana boshqa misrlik lekin ibn vahb juda ham mashhur misrni muftiysi bo'lib ketganlar yoshligida imom molik ko'rganlarida al muftiy al muftiy deganlarda de. keyinchalik haqiqatdan muftiy bo'lib ketdilar ho bu shunchaki bir eslatma edi endi bugungi darsimiz ko'pchilik eshitmagan u mazhablar yo olimlar tarixda deylik ko'pchilik bilmagan hatto nomlarni keltiramiz ya'ni ko'pchilik emas end yani ahli ilmlar toliblar bilishadiyu mazhab deganda de bizda de to'rtta mazhab degan xayol qolib ketganda faqat to'rtta mazhabni bilamiz shunaqami lekin aslida tarixda o'sha zamon makoni agar bir tarixni ko'rsangiz agar yuzlab mazhablar bo'lgan yuzlab mazhab deganda de olimni fikri chunki olimlar ko'p bo'lgan o'sha olim fikrini aytgan endi ichlarida eng mashhurlari cho'qqiga chiqib ketganlari ham bo'lgan o'sha paytda va ba'zi sabablar bilan o'sha cho'qqidan tushib ketgan yo'qolib ketgan sabablar bo'lgan qolib kelmaan bizgacha qolmagan mazhab o'shalardan biri imom avzoiy va u kishining mazhablari abdurahmon ibn al avzoiy suriyada ba ba'labak shahrida yetti yuz sakkiz yetti yuz yetmish to'rtinchi melodiy yillarda tug'ilib voyaga yetgan melodiy sakkizinchi asrning eng mashhur muhaddis olimlaridan deb sanalgan mumkin kitoblarda eshitgan bo'lsanlariz ki, avzoiy desa agar mashhur sakkizinchi asrning muhaddis olimlaridan deb sanalgan u zot qur'on va sunnatda bo'lgan ochiq naslarga nas nima edi qur'on sunnat ya'ni dalillarda deliller, dalillar qur'on sunnatda kelgan dalillarga jumladan qiyos yo aqliy dalillarga qarshi qattiq turar edilar ya'ni qur'onu sunnatda nima kelsa dalil kelsa shunga qarshi qiyos yo aqliy dalil bo'lsa u kishi qattiq turardilar yo' qur'oni sunnatga amal e qilinglar deb shunaqa mazhablari shunaqa edi imom avzoiy hayotlarining ko'p qismini beyrutda o'tkazdilar va shu diyorda milodiy yetti yuz yetmish to'rtinchi yildan vafot etdilar u kishining mazhablari suriyada urdunda falastinda libanonda va ispaniyada tarqalib ketgan edi o'sha payt juda mashhur xuddi imom abu hanifalar bilan bir asrda bo'lganlar birga savol javob qilishgan xat yuborishgan imom molik imom abu hanifa bilan bir hamzamon bo'lganlar endi shunchalik bo'lsalar mazhablarining yo'qolib ketishining sababi nima u zotning mazhablari suriyada milodiy o'ninchi asrga qadar eng mashhur va namoyon mazhablardan bo'lib keldi suriyada o'ninchi asrga qadar abu zara ah, muhammad ibn usmon kelgunga qadar avzoiyning mazhabi mashhur bo'lgan endi u kishi kelib abu zara ah, muhammad ibn usmon tolib illarga shofiiylarga mansub bo'lgan muxtasarul muzaniy kitobini yodlasangizlar yuz dinor mukofot berish uslubi bilan ushbu diyorning ko'pchilik ahli ilmlarini shofiiy mazhabiga o'tishlariga sabab bo'lgan diqqat qiling faktorlardan biri suriyaga ke kelib bir shofiiy olim o'ninchi asrda buendi shofiylar molikiylar o'tib ketgandan keyin ikki asrdan so'ng bilganlari o'sha yomon maqsadda emas bilganlari shofiiy mazhab bu kishi qoziy bo'lib keldilar shofiiy mazhabini tarqatish uchun yuz dinor mukofot bergan tolibinlarga har bir tolibinim muhtasar muzanini agar yodlasa yuz dinor katta pul u hozir grant beryaptiyu yuz ming dollar grant beramiz agar ingliz tilini masalan tof aplas o'tsangiz desangiz hozir o'zbeklar ham qirg'izlar ham inglizcha yodlab oladi deydi qarang shu bilan ingliz zabon ko'payib ketgandek o'sha paytda Uh, ya'ni shofiiylar mazhabi suriyada deyarli shunchaki olganlar tabiiyki ushbu amal ko'pchilik toliblarning shofiiy mazhabini tarqalishiga o'zining hissasini qo'shib avzoiy mazhabining sekinlik bilan yo'qolib ketishiga qattiq ta'sir ko'rsatgan avzoiy mazhabiga ergashuvchilar milodiy o'n birinchi asrgacha kamayib hatto ushbu mazhabiga amal qiladigan biron kishi topilmagan subhanalloh lekin bu kishi imom abu hanifalar bilan bir qatordagi olim o'sha paytda mazhablari juda mashhur bo'lgan allohni qadari bu ham endi alloh taolo taqdir qilgan ekan shu bilan yo'qolib ketgan lekin shunga qaramasdan imomning usul fiqhlari bizning davrimizgacha kelib uni islomiy jomiyalarda talabalarga o'rgatiladigan fiqhul muqorin kitoblarida ko'rishingiz mumkin fiqhul muqorin degan bir predmet bor dars bor bizlarda ham o'tishadi hamma mazhablarni fiqhini sizga o'rgatadi olim ustoz keyin ko'rsatadi masalan qon tahoratni sindiradimi sindirmaydimi masalani tashlaydi keyin barcha mazhablarni fiqhlarini ko'rsatadi o'rgatadi sizga oxirida yangi yani bir, bir misol tashlaydi zamonaviy misol o'zingning aqlingdan o'rganganingdan endi hukm chiqar deydi siz mazhablardan o'rganib bilganingizni dalillarni chiqarib hukm chiqarasiz ustoz keyin yo to'g'ri yo noto'g'ri mana bu yerda xato qilding deb o'rgatadi ana shuni fiqhul muqorin deyishadi barcha fiqhlarni jamlangan uslubi ana shu uslubda o'qigan odamlarni toliblarga ma avzoiy mazhabini ko'rsatishadi usullarni hozir ko'rsatdikku abuhani qur'on sunnat ijmo qiyos dedikku ana shu avzoiy mazhabi kelgan ya'ni hozirda avzoiy mazhabiga amal qilishmasa ham ahli ilmlar u kishining usullari ba'zi joyda juda to'g'ri fikr berganlaridan olib manfaatlanishadi a да ри teoriyada bor teori lekin amalda yo'q lekin ba'zi paytda kerak bo'ladi faqih olimlar olishadi o'lib ketgan mazhab bo'lsa ham olishadi u yerdan hozirda libanonda mashhur islomiy universitet imom avzoiy nomlariga mansub such qilishlaringiz mumkin libanonda e, avzoiy universiteti desangiz islom universitet juda mashhur katta ana yani shu kishiga nomlab qo'yilgan imom avzoiy yana bir mazhab zaydiy mazhabi eshitganmisizlar zaydiy imom zayd va zaydiy mazhabining shakllanishi aslida bu mazhab shiiylar davo qiladigan rofiziylar davo qiladigan bizning imomlarimizdan bizni mazhabimizdan deyishadi zaydiy mazhabi shiiylarga ya'ni davo qilishadi lekin mana imom zayd tagini tarixini qarang qayerdan madinada milodiy yetti yuz yetti yuzinchi yilda tavallud topib alaviy oilasining eng mashhur imomiga aylandi alaviy oilasi degan gapni eshitganmisizlar alaviylar ho'p to'g'ri endi umumiy olganda kimga nisbat beriladi qaysi firqaga shiyalarga rahmat shiya ichida ya'ni alaviy deganda de, ahli ya'ni ahli oilalari ali roziyallohuan roziyalohu anhuning oilalari degani biz alaviylar ya'ni ali roziyalohu anhuga ergashuvchilar ahli baytga ergashuvchilar degan toifa alaviy oilasining eng mashhur imomiga aylandi ushbu mazhab sanadining asli ya'ni kim bu imom zayd kim desangiz ali ibn abu tolib roziyallohu anhuning evaralari o'g'illari husayn roziyallohu anhuning zurriyotlaridan imom zaydning otalari ali zaynul abidin bo'lganlar ya'ni zaydiy mazhabining asoschisi imom zaydning otalari ali zaynul abidin va u kishining otalari husayn otalari ali qarang ahli bayt ali roziyallohu anhuning evaralari bo'lyaptilar va bu kishi ham abu hanifalar davrida bo'lganlar saksoninchi yillarda bo'lganlar Öz o'z zamonlarida o'zlarining chuqur ilmlari va hadis rivoyatida ma'lum va mashhur edilar imom zayd ilm olish yo'lida iroq kufa basra va voset shaharlariga safar qilganlar o'zlarining zamonlaridagi mashhur imom abu hanifa va sufyana savriylar bilan ham uchrashib ular bilan ham fikrlik qilganlar hali sufiyani savriy haqida kelamiz inshaalloh imom zayd mazhabining shakllanishi va usullari hop endi bu kishi ozgina o'zigacha usullari o'zgacha sababi bor buni va nima uchun keltiryapmiz shiiylar o'zlariga nisbat berishadi zayidiy mazhabi bizniki deb ahli sunna bular ahli sunna deyishadi nomi shiiy desangiz ham bular ahli sunna deyishadi sababi imom zayd asosan hadis ilmi va qur'on qiroati bilan mashg'ul bo'lgan olimlardan edilar zaydiy mazhabining fiqdagi manbalari birinchisi qur'on hammaga o'xshab qur'on shunaqami lekin shialardan tafriqa o'laroq bu kishining aqidasida qur'on mukammal kitob ollohning mukammal kitobi ba'zi buzuq aqidasi bor shiiylar aytishadiki g'uluvga ketishganlar qur'on mukammal emas deyishadi holi bizda de, imom mahdiy keladiyu g'orda yashirinib yotgan yo'qolib ketgan imom mahdiy keladiyu qolgan to'qson to'qqiz tomli qur'onni chiqarib bu bilan birga qiladi degan buzuq e'tiqodlari borda bu kishining e'tiqodida qur'on mukammal nozil qilingan kitob allaqachon çan. boshqa hech qanaqa qur'on kelmaydi g'ordan hech kim chiqmaydi imom kelib qur'onni mukammal qilmaydi shuning uchun keltirganki bu shiyalardan g'ayri o'laroq hech qanaqa shiyaga nimalari yo'q bu yerda bir qur'on bir manba birinchisi shu bir, ikkinchisi sunnat sunnat imom zaydga e ko'ra alaviylarning oilalariga mansub bo'lgan rivoyatlardangina olinmasdan bil aks barcha sahih san'at bilan rioyat qilingan rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari amallari va iqrorlari shuning uchun shiyalardan emasda bu kishi shiyalarga bo'lsa sunnat faqat ahli baytdan kelgan rivoyat olinadi imom buxoriy ular uchun bir pul imom muslim ular uchun bir pul faqat ahli baytdangina kelsa rivoyat rivoyat sanaladi ular uchun lekin zayd imom zaydga bu aksi hamma farqi yo'q saiy sanat bilan keldimi sunnat shu uchinchisi aqvalul ali ya'ni ali roziyallohu anhuning qavullari bu kishini nazdiga imom zaydga ko'ra agar ali roziyallohu anhu bir hukmni aytib uni na o'zlarining hukmlari va na o'zlarining amallari deb aytmagan bo'lsalar demak u qavl yo amal rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qavllari yo so'zlari yo amallari deb ishonganlar shunday de bo'lsada imom zayd ali roziyalohu anhuning hukmlarini doim qabul qilmasdan ba'zan u zot roziyallohu anhuga qarshi fikrlar ham chiqargan aliga qarshi fikr chiqargan buning misoli ali roziyallohu anhu yetimlardan ham zakotni olishga hukm qilganlar yetim masalan yosh boyu yetim lekin o'shaardan ham zakot chiqaringlar degan imom zayd yetimlardan zakot olinmasligiga hukm qilganlar mana shu dalil bo'ladiki shiyalargaki hatto ali bular davo qiladigan ali roziyallohu anhuga qarshi ketganlar ya'ni u qarshi ketganlar degani bu qur'on sunnatga qarshi ketganlar emas fikrlari shaxsiy fikrlariga qarshi ketganlar yana sahobalarning ijmosi zaydga ko'ra katta bobolari ali roziyallohu anhuning xalifalikka abu bakr umar va usmonlardan ko'ra loyiqroq deb ishongan bo'lsalar ham lekin fiqhda ularning ijmosini tan olib shundan hukm chiqarganlar diqqat qilyapsizmi shiyalar uchun abu bakr usmon ali eng yomon kofir razil najas rasfo odamlar shiylar uchun lekin bu kishiga ko'ra ijmo deyilyaptiyu to'g'ri bu kishi shaxsiy fikrlari katta bobolari xalifalikka loyiqroq deb ishonganlar abu bakr umar usmondan ko'ra ali loyiqroq edi deb ishonganlar shuning uchun ahli bayt shuning uchun alaviy deyishadi lekin ijmo bo'lgan paytda qo'llarini ko'targanlar ularni birontalari nomusulmon masalan kufr bidatga hech qanaqa da'vo qilmaganlar shuning uchun sahobalarning ijmosi deyihyapti lekin shiilarga ko'ra sahobalar deganda bir beshta oltita sahobiyni tan olishadi ular qolganlari hammasi kofir deyishadi shu bilan farq qiladi ular aqidalari keyin qiyos barchaga bo'lgan qiyos va aql mana shu yerda aql deganda bir narsani aytishimiz kerak imom zayd vasil ibn ato degan bir olimdan ilm olganlar u kishi bilasizlarmi kim bo'lgan vasil ibn atto mu'taziliylarning katta imomi bo'lgan mu'taziliylardan ilm olgan katta imomidan endi shu yerdagi aql degan qiyos kelsa agar siz ha demak mu'taziliylarning aqli ularning aqli qanaqa edi nima qilishardi mu'taziliylar aqlni bu yoqqa qo'yadiyu naqlni olib keladi naqlni olib keladi aqlga agar to'g'ri kelsa oladi to'g'ri kelmasa tashlaydi shu oson ular uchun qur'on sunnat ijmo qiyos hammasi aqlga to'g'ri kelmasa ular tashlashadi mutazililar shuning uchun mo'taziliy imomidan ilm olgan bo'lsalar ham bu kishini usullarini qarang aql eng oxirida kelyapti bu aql mutazililarning aqli emas haqiqiy aql ishlatish ya'ni qur'on sunnat ijmo qiyosdan fikr chiqarib aqllarni ishlatish uh, degan uslub imom zayd yetti yuz qirqinchi milodiy yilda umaviylar amiri hishom ibn abdul malik tomonidan fitnalarga uchrab kufada qatl qilinadilar rohimaulloh bu ham tarixi juda achinarli subhanalloh bu ko'p narsada bu yerda tarix bu yerda yotadi xullas revolyutsiya qilishga boradilar iroq ahli va'da qiladi davo qiladi yordam qilamiz imom keling deydilar kelganlaridan so'ng xiyonat qiladi xuddi ali roziyallohu anhuga qanchalik xiyonat qilgan bo'lsa iroq ahli xuddi shunaqa xiyonat qilib qochib ketadi keyin mana bu hishom ibn abdul malik keladida amr qiladi voliysiga o'sha yerda qatl qilishadi imomni va to'rt yuz kishini ahli oilalari bilan qatl qilishadi imom zaydning shogirdlari abu xolid yana amr ibn xolid al vositiy uh, uh, yana birlari al hadiy ilal haq yahya ibn husayn yana birlari al hasan ibn al ali al husayni degan shogirdlari bo'lgan shu mazhablarini hozirgacha yaman ahli ana shu ahli sunna va jamoaga o'xshab zaydiy mazhabida amal qilib kelishadi hozirda masalan yamanga borsangiz ko'rsangiz zaydiy degan mazhabi bor ular shiyi deb davo qilishadi o'zini shiyalar ham bizdan deydi lekin ahli sunna yana bir savol shu yerdan kimki agar sizga savol bersa ahli shiyadan qaysi biri qaysi toifasi sunnatga mustahkam sunnatga yaqinroq desa zaydiy toifasi ahli sunna va jamoaga eng yaqin chunki mana bu dalillar u kishini usullari fiqlari shunga dalolat qiladi Uh, yamanda shaharlari bor hozir esimda emas qaysi shaharlari bir ko'p juda ham ko'p bizda ham xuddi shunaqa masalan o'zbekistonda falon shaharda shiyalar bor piston shaharda faloniylar bar. bor boru shunaqalar xuddi shunaqa bo'lgan yana bir mazhab laysi uh, imom lays aslida bu laysi mazhabi va uning shakllanishi imom lays milodiy yetti yuz o'n oltinchi yetti yuz to'qson birinchi yillarda yashab o'tganlar ushbu mazhab imom lays ibn saad nomlariga qo'yilib misrda juda mashhur mazhablardan biri bo'lgan imomning tug'ilish diyorlari misr bo'lib kelib chiqishlari fors diyorlaridan bo'lgan qarang qaysi bir olimni bir fiq hadisga kelsangiz baribir shu forsdan o'tib ketadi deyapti subhanlloh imom lays imom abu hanifa va imom moliklar bilan hamzamon bo'lganlar hatto imom molikka amal ahli madina esingizdami fiqlarda amal ahli madinaga raddiya o'laroq xat orqali bir necha marta raddiyalar ham yuborgan ekanlar lays hop laysiy mazhabining yo'qolib ketishiga sabablar juda ham mashhur bo'lgan o'sha payt lekin yo'qolib ketgan imomning vafotlaridan so'ng bir nechta faktorlar sabab mazhablari deyarli yo'qolib ketgan illo nodir suratlardagina fiqhul muqorin kitoblarida ko'rishingiz mumkin fiqhul muqorin nima edi hozir aytdim tarixini emas aralashtirilgan holatda masalan ba'zi uslublar bor faqat bir mazhabni o'rgatadi masalan hanafiy mazhabi usullarini o'rganasiz bo'ldi qolganini o'rgatmaydi fiq muqorinda har bir mazhabni o'rgatadi har bir mazhab masalan bir narsani harom dedimi makruh dedimi nima uchun dedi shuni o'rgatadi juda chuqur ilm bu juda vasi ilm bu hamma taraflama ko'ra olasizda masalan juda kerakli ilm bu ana shu fil muqorinda uki nodir suratlarda fiqlarini usullarini ko'rishingiz mumkin imom o'z ilmlarini jamlamaganlar kitobot qilmaganlar yana diktatiн deydi nima deydi diktovka deydimi o'zbek tilida shu nima deydi diktovкani diktatsiya shu diktatsiya ya'ni diktovкa qilmaganlar shogirdlariga man abu hanifa e, imom molik esingizdami qilganlar ular yozib olganlar bu kishi qilmaganlar yo'qolib ketishning faktorlaridan biri fiqlarni jamlamaganlar diktovка qilmaganlar va shogirdlariga yozdirmaganlar usullari shunaqa bo'lgan yozdirmaganlar ikkinchi faktor shogirdlarining soni juda oz va birontalari ham faqih olim bo'lmaganlar shogirdlari juda oz bo'lgan faqih bo'lmagan shu bilan qolib ketgan o'lib ketgan mazhab jumladan shogirdlar mazhabni tarqatishda işte, na siyosiy doirada va nufuzli o'rinda ham bo'lmaganlar siyosiy doirada ham nufuzli o'rinda bo'lmaganlari uchun ham mazhab tarqalib ketmagan uchinchi faktor misrda imom laysning vafotlaridan so'ng imom shofiiy o'z fiqlari bilan kelganlarida u kishining mazhablari mashhur bo'lib tarqalib ketdi va imom laysning mazhablari bee'tibor qoldi juda qiziqarli ma'lumot shuki imom shofiy imom molikdan ham va imom laysning shogirdlaridan ham ilm o'rganib oxirida shunday deydilar qarang imom molikdan yigirma yil imom shofiy ilm olganlar imom laysning shogirdlaridan ilm olganlar va imom molik e, imom shofiy aytyaptilar allaysu ya'ni lays ibn sad Sa afqahu min malik deyaptilar lays ibn saad imom molikdanda de, faqihroq edi deyaptilar yigirma yil imom molikning shogirdlari bo'lib imom shofiy laysga bergan tabirlarni qarang lays, ta lays deyaptilar afqahu min malik imom molikdan faqihroq edi deyaptilar lekin mazhablari qolib ketdi yana bir mazhab savriy imom sufiyon as savriy ko'p eshitgansizlar işte kitoblarda keladi e, savriy mazhabi bir yetti yuz o'n to'qqizinchi milodiy yetti yuz yetmish yettinchi kufada tavallud topib hadis va fiq ilmlarini puxta egallab fiq borasida kufada eng zabardast ulamolardan biri bo'lganlar imom abu hanifaga qiyos va istehson omillariga qarshi raddiyalar yozib turganlar hamzamon bo'lganlar qarang ahli ilmlarni qarang o'sha paytda bir birlariga raddiya berishlari raddiya deganda de hozirda chiqib olib youtubelarda so'kinib haqoratlab u faloniy fistoniy deb hammani yer bilan yakson qilib haqoratlab hamma rasvogarlikchini qilib man raddiya qilyapman deyishemas bu qanaqa axloq bu birinchidan raddiya ilmiy saviyada bo'lishi kerak ilm bilan bo'lishi kerak mana o'sha paytda imomlar raddiya berishgan bir birlariga lekin ular bundan faqih mandan faqih mandan olimroq u mandan to'g'riroq degan man to'g'riman demagan yani, hech qachon demak imom abu hanifaga qiyos va istehson omillariga qarshi radiyalar yozib turganlar xalifa mansur u kishini qozilikka taklif qilib unda siyosatga qarshi ketmaslik shartini qo'yganda qozi bo'lasizu lekin siyosatga qarshi ketmaysiz deganda de. <laughs> u kishi o'sha xat keladida xat keladi daryo yonida bo'lgan paytlar xatni xalifadan o'qiydilar shuni yirtib dajla daryosiga uloqtirib yuboradilar yuboradilar xalifadan kelgan xatni shundan so'ng u zotni darslaridan to'xtaladi umuman hech qayerda dars berishlari mumkin emas uh, lisens ham olinadi no listga qo'shiladi noflaylislar borninglar televizorlarda vahobiy salafiy radikal o'ldiryapti degan tamg'alarni kechayu kunduz medialar bilan boshqarib kuydirib tashlaganda xullas bum bo'lgan o'sha payt imom majbur bo'lgan qochishga o'sha shahardan qochib ketgan ya qochqin sotqin degan nomlar ham qo'yiladi hayotini saqlash uchun qochib ketsa vatan xoini sotqin xiyonatchi kazzob yolg'onchi eshitmanglar u faloniy pistoniy buket xullas bir buket qilib yopishtirib tamg'ani shu xalq eshitmasin haqni eshitmasin uchun qo'lidan nima keladiyu nima keladi shu nima minbardan gapirish kerakmi gapir deydi gapir xullas lekin hech kim eshitmasin eshitganni qamatamiz mumkinemas deganga o'xshagan amr chiqqan xalifa mansur tomonidan xullas shunaqa tazyiqlar ostida imom vatanidan qochib hayotlarini saqlash maqsadida ancha yil yashirinib yurganlar endi mazhabning yo'qolib ketishiga sabablari nima ikkita faktorlari bor birinchisi imom hayotining ko'p qismini qochqinlikda va yashirin holatda yashagani sabab ham ko'pchilik shogirdlar va ilmini tarqatishga omillar bo'lmagan edi qarang shogird agar borsa radikal bo'ldi bu ham o'sha tamg'aga kitoblarni yondiringlar yo'qotinglar vahobiy salafiy xuddi shunaqa bo'lgani uchun shogirdlar borolmagan ilm ololmagan u kishidan tarqatolmagan hamki u kishidi radikal butun islomiy imperiyada u kishini bo'lmaydi tarqatish ikkinchi faktor imom anchagina ilmga ega bo'lib hadis va fiqhlarni kitobot qilgan bo'lsalar ham o'zlarining shogirdlari ammor ibn sayfga barcha qo'lyozmalarini o'chirib ularni agar ulgurmaganlarini yoqib yuborishga vasiyat qilib ketgan ekanlar shogirdlari vasiyatlarini bajo keltirganlar shu bilan fiqhlari ya'ni usullari yo'qolib ketgan shunday bo'lsada imomning fiqlari ba'zi shogirdlarining kitoblarida va ilm halaqalarida tilga olingan imom sufyona savriy ya'ni savriy degan mazhab bo'lgan tarixda ba'zi kitoblarda o'qisangiz imom savriyning mazhablari imom sariynin fiqlari deb qolib ketgan butunlayi uslub bilan qolib ketmagan bo'lsa ham fikrlari qolib ketgan bu ba'zilari edi eng mashhurlarini aytdik bundan tashqari bundan juda ko'p mazhablar bor mana kitobda tarixda shunaqa mazhablar ahli ilmlar bo'lgan alloh taolo ularni ham bizlarni ham rahm qilsin mana yani shu diyorlardagi mana yani shu zamon makonimizdagi ahli ilmlarni o'z panohida saqlasin shunaqa fitnalarni bilib ko'rib qalb ko'zlarimiz ochiladigan kim zolim kim mazlum kim olim kim zolimligini bilib alloh taolodan taqvo qilib amal qilib insoniyatning hidoyatiga barchalarimizni sababchilardan qilsin aqulu va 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 li lakum fa innahu nashhadu an la ilaha illa nastag'firuka natubu qilsinalm alaykum va rahmatullohi va barakatuh